O, o. Sen bu yoqqa kelgan. Bo'ydi, bo'ydi, aka, bo'ydi. Sen shunchalik. Aka, Nima uryapsan? Tort qo'lingni. Nechi pul bo'ydi? Ha, Saning? Ha, 5, 10. Блядь, jim turgan. Kim bilan gaplashyapsiz? Do'stim. Voy tavba. Nechi pul? Ashabim o'yna o'ymay. 45 ming. 10, 15, 20. Блядь, jim to'y. Nechi pul? 45. 5, 10, 15. Nechi pul berdim? 20 ming. 2. Jim to'ygan, jonimga tegding poponi. Jonimga tegdingiz aka, boyadan beri san urib. Sanoni farqiga bormaysizmi siz? Boyaman, nechi pul bering? 45 ming bering bo'ldi. 20 ming berdim-u. Bering yana 25 ming. 2, 3, 4. 5 ming bering bo'ldi. O, o. Bu yoqqa kelgan. Bo'ydi, bo'ydi, aka, bo'ydi. Bo'ydi, aka. Bo'ydi, bo'ydi, bo'ydi dedim-u. Nosog'lom bo'laman. Pizdetsmisan sen shunchalik? Aka, Nima uryapsan? Tort naqd qo'lingni. Aka, O, telefoningizni berib turing. nima qilasan? Og'zingizga chichib tashlayman. Voy. Aka, qaysi muzikachini yaxshi ko'rasiz? Nima qilasan muzikani? Sizni qizdek uyaman. As, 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 as! Ummon. Benom. 1 sekundda chiqib edi, ko'ryapsizmi? Yana bunda effektlar bor-da. 8 konsert sovet. Sovet variantdan bitta eshiting aka siz. Yana bunda Instagram, TikTok, Facebook, YouTube bormi? O'shandan любой videongizni MP3 smskachasi qilsangiz bo'ladi. Eng muhimi без подписка, okey? Buni nomi Sovet Instabot.